Hozir nimadir o'yini va biz buni oldin ozgina kuchaytirib olgandik. Narsalarni kuchaytirib olgandik. Hozir pulimizni 1 millionga chiqarishga harakat qilamiz. 10 yildan keyin emas, biz bir kunda chiqaramiz. Zo'r yo'l topib qo'yganmiz biz. Mana. Hozir mana shu yo'lda sizlarga trik qilib beraman. Trik. Trik emas, tryuk. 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 Hozir o'zlar maymunni trikini ko'rasizlar. Salto otging keldimi? Ha. Otib bersam qancha berasan? Ey, bo'lmadi-ku, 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 bo'lmadi-ku. Yo'q, qilishni bilmayman. O, nimadir bo'lyapti. Odamcham yiqildi. Voy bo'ldi. Ha, demak, onani bosib tursa aylanib ketar ekan. Endi bu safar o'shani aylantirib olamiz. Chiroyligina o'ldi. Chiroyligina aylantiramiz. Mototsiklni ham kuchaytirganmiz aytgancha. 5 8 8 8 9 9. Men sening rekordingni olsam 750 ga. 250 qilib beraman. O'zim arra 800, sen qanday 850 qilasan? 950 qilaman mayli. Mana. Umringdagi birinchi Ana aylan. Ko'rding, aylanishdi. Baletga borgansan, bilamiz. Turu. Bu. Yebbi. Kayfi bormi buni? Ha, aytgancha olmoschani ham ko'paytirganmiz biz. Ketdi, yutqazdik. Benzindan o'tib ketdi. Hech narsa bo'lmaydi, boshqa benzin ham bor. Benzin qimmat emas, xavotir olma. 1000 so'mdan. Qachonlar? Ha, aytdim-ku senga. Endi o'ldim. Endi ber, professionalga ber. Yag'i sen. Nega 50gami? Yana ko'paydi. O'ldik. Ber, to'xta, to'xta. To'xtab turibsan-ku o'zi. Shu telefon zaryadi ko'p bo'lganda yaxshi bo'lardi. Ma. Zaryadka o'ynab o'tiribsan. 200 dan oshirasan, sen menimcha tangan. Nima deb olsan? Oshira 200 dan ham olmayman. oshiraman. 190 mingta tanga bor. Sen oshira olasan ko'ramiz. Endi mana. Sen aniq kayfing bor. Mototsiklda turgan odamni ham seni ham kayfing bor. Mana 200 dan oshayapman qara. Men senga qancha masofani aytmadim. Menga farqi yo'q. Zata qurolni eng baland masofani qurolda men qilganman. Chunki sen faqat o'ynaysan buni. Qilib o'tirasan. Men FIFA o'ynayman birinchiga. Men ham FIFA o'ynayman. Bu telefonda yo'qda. Eng baland over senga necha tushgan? Mengami? 120 tushgan. Aldama. Menga 120 tushgan, bugun bitta 120 tushgan. Rostku. Zato mendan keyin akkauntingni 120 ga chiqargansan. Esa mendagi 119 ga. Zato men sendan oldin 120 ga chiqqanman, ko'rding? I. Tug'ildimi shu on o'ldi. Tug'ildi, shu on o'ldi. Endi men. 2K senga berdim, ko'ryapsanmi? Voy voy, endi nima qilamiz? 1710 ta tangacha olding. Buni qara. Hozir men 200 ga qilsak 200 ga qilsak nimaga video tugaydi? 500 gacha chiqaraylik. Ha, joyda. Hamma narsasi yetadi. Menga nima? Orqadagi batareyka yo'q bo'lib ketadi bu dunyoda. Basseynga solsa, keyin basseynda uchib turadi, basseynda ham video olamiz. Bu telefoning bor, suvning tagida cho'kib ketadi. Yag'ay, men telefonimni sen unaqa yerga urma. Bu qanaqa telefon bilasanmi? Naq takam Samsung Galaxy 2. Jeki. Va yangi telefon olmoqchiman men. Olsam tushimda. iPhone 8 olayim. Misir. Hayır, iPhone 8 olaman. Hali chiqmagan telefonni olmoqchimisan? Chiqqanda olaman. Chiqqanda o'lasan. Benzinimiz tugadi. Bu yutqazib hisoblanmaydi. Nega? Bu yutqazib hisoblanmaydi. Hisoblanadi. Просто benzin tugadi, bo'ldi. Rasmchasi chiqdimi bo'ldi. Benzin tugadi, bo'ldi. Rasmchasi chiqdimi? Yo'q, benzin tugadi-yu. Nega uni o'ldi deb yozmadi? O'ldi-ku. Benzin tugadi, ochlikdan o'ldi. Unda o'lmasdi. Menimcha sen 200 mingga chiqarasan. Nimani? Tenge, tengari tenge nima? Morning, morning, morning. Pul tojikchasiga nima bilasanmi? Nima? Pul. Soqqa u. Ko'rasan, bir kasenga ishlab berdim, ey. Ne, birka emas. Ozgina men o'zi chiqarib qo'ygandim. Men 97 Birka. mingga chiqarib qo'ygandim. 97 mingga chiqarib qo'ygandim. Men deysiz 98. 97. To'ta o'lmadim, o'lmadim. Gaz, gazni ber, gazni. Rasmchasi chiqdi, o'lding. Seni ham rasmchang boya chiqqandi, bo'ldi. Meni rasmim ko'rdilang, Menimcha sen. Meni rasmim Mana telefonda ko'raysan, chiqdi. mana 1950. 1109. Farqi yo'q. Qara. Du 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 du. Men yutaman hozir. 200 ga chiqaman. Kerak bo'lsa 210 qilaman. Bir tiq qo'ymasa bo'ldi. Orol orqaga ketyapti. Orqani men yaxshi ko'raman deb. Ya ana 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 ketdi. Уже 9 bo'ldi, Ketdi. ko'rding? Ketdi, benzindan ham oshib ketdi. O'ldi уже. Yana bitta benzin. 200 mingdan oshdimi? Ye, qanday o'tyapsan? Havoda havoda pul topyapsan. Abahay. Havoda ham menimcha pastdagi pullarni olsa bo'ladi. Keyin o'lsang ham bo'lar. Yo'q, uchganimizga Qancha benzin olmading? Mingta berdi. Mingta pul tanga berdi, ko'rding? 202 ming bo'ldi. Ko'rding uchishini mototsiklchani? Men zo'r mashina sotib oldim, ko'rding? Mashina. Brakdek. Motorol. Motorol. El motorol. Tim tim tim. Sen o'ynayotgandan keyin men soatni ko'rib olay deb xalaqit beraman. Hop. Benzin. Benzinni puli tugadi. Sal toch kerak degani bas. O'ldi, tiqildi, o'ldi, o'ldi. 750 ga olayotgan. To'xta, necha pul ishladim ko'ray. 8850 ishladim, ko'rding? Men nima? Hozir o'ynagandan keyin zo'r zona topib qo'yganman men. Unda ham ozgina o'ynab qo'ydim, ana shuni ham ishlaymiz. Pul ishlaymiz. 200 mingga men chiqardim. 200 mingga men chiqaraman. Yana o'ynashni bilmaydigan chumolga o'xshab o'lib qolasan. Umrimda birinchi marta o'ynashgan. Seni 24 ga 7 o'ynamayman. 24 ga 7 o'ynamayman. Nima? 24 ga 5 mi? Ya'ni 24 ga 24 o'ynayman. Bir soatim nima deydi, gapirish bilan o'tib ketadi. Shunda 23 o'ynayman. Ko'ribsan 8 qildi. Yutqazdik. Men qancha qildim? Hech qancha. Bir martasi 100 mingdan ko'p pul oldim men. Uyda o'zim mashq qilayotganda o'ynashni o'rganayotganda, video uchun o'ynashni o'rganayotganimda. Demak, bilmagandingmi boshida? Yo'q. Nimani? Nima narsa? Istog'imga ketdi. Ye, bola. Menga sen chiqarasan. Ana qara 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 chiqadi, chiqadi. Ko'rasan? Men chiqardim. 2000 ta. 2060 ta. Ha, sen shuncha chiqarmagansan. 10 mingga men chiqaraman. Hozir yo'l almashtiraylik. Evet. Mana shu yo'lda bir marta o'ynasak video tugaydi. Mana. 20 ta bilet chop qo'yganman. Agar 600 ta yig'sak, Moshincha ber, moshincha. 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 Yappa yangi moshincha. 28 minut qolibdi-ku. 28 minut qolibdi-ku. Mana 28 minut qoldi. Ha, tez-tez o'ynash kerak. O'sha zona o'zgarguncha o'ynaymiz bunda. Ha, ikkinchi qismini ham qilamiz. Ikkinchi qismiga 300 ga chiqarishga harakat qilamiz. Yeb, ko'prik yiqildi. Papalam, papalam deb yurdi. E. Tug'ildi o'sha 10. E! E, 1000 ta tanga berdi bir marta Tug'ildi aylanib. o'sha 10 o'ldi. 10 mingga men chiqardim. 10 o'ldi. Mana oxirgisi. Ya. Qara, men hammangdan oshaman. 1000, qara. Tangi tengi tengi ishlatyapti. 118 metr eng Kopilkamizda 7000 pul bor ekan. Kopilkamizda 7000 ta tanga bor ekan. Ay, cho'chqacha kopilkamiz bor biz bu o'yinda. 70 mingga ham chiqib ketgan. Chiqarganman. Mana shu toshli joyi yomon ekanda. Lekin Men bu yerdan ko'zimni yumib o'tgan-ku. Men ko'zimni sug'urib olib boshqa joyga qaratib o'tganman. Ko'rsan, seni rekordingni oshyapman. Qara. Men bu yerdan o'tgandim. Sen bir mana 184 metr Men qilgan. unaqa biletchalardan bir gal olganman, 20 marta olganman. Bu hamma ko'rdi, 600 ta biletchadan 20 tasini olgandim. Sen bir marta olmagansan. Hozir oldim. Qani olmading hali. Mana 250 650-chisida biletcha beradi. Nechta? Bitta? Nega bitta? O'ldi. Toto sendan ko'ra ko'p qildim. Bo'ldi, video tuga. 313 mi? Video tugamaydi. 313. Mana shundan keyin tugaydi. 1000 ta tanga ishlagan atigi. Nega sen birinchi bor sen ham ko'targanmisan? Ha. Nima men qilyapsan? Bob yutqazaman, ha? Ko'rlar, mening do'stim menga qarshi. O'ldi, tiqildi, o'ldi. O'lishga yosh hali. Qo'y, endi mashina olibdi qimmatga. Bo'ldi, ketdi. Avval! Yag'ay, ikkinchi dubl. Yo'q, yo'q, yo'q. Mayli. Video tugadi. Video tugadi. To'xta, to'xta. 3 gacha sanab keyin tugatamiz. 1 2 3 ketdimi va ketdi. Video tugadi.